بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صلوات لفظلر مؤمن مسلمان بندنين قلبده كشيتكن Mahbub payg'ambari Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbatining yozma ko'rinishi deb hisoblaymiz. Ha. Qalbdagi muhabbat agar satrlarga ko'chsa edi, salovatdan loyiqroq bunga bir maqbul ko'rinish bo'lmasa kerak. Qachonki salovat bilan faqat tillargina namlanib qolmasdan qalbni ham harakatga keltirsa, til namlanib, harakat qalbda jo'sh urib, inson har bir salovatida intihoiy darajada Muhammad sallallohu alayhi va sallamga muhabbatni izhor qilsa, e'tirof etsa va his qilsa, bugungi kundagi ko'plab bu boradagi muammolarga yechim bo'lgan bo'lardi. Har yili musulmon olami Rabiul Avval oyini o'zgacha quvonch bilan kutib oladi. Bu yil ham boshqa yillarga qaraganda o'zgacha bir ixlos, o'zgacha bir g'ayrat bilan kutib oldi yurtimiz musulmonlari ham. Lekin boshqa tomonda har yili Rabiul Avval oyi kirib kelishi bilanoq Muhammad alayhisalomga haqorat so'zlarini karikatura turlarini taqdim qilishga tayyor turgan guruhlar ham bo'ladi. Shu yerda mulohaza shuki, biz aytamiz, ya Rasululloh, ey payg'ambarimiz, ular agar sizni ko'rishganlarida edi, aslo sizni haqorat qilmagan bo'lardi. Ular sizni ko'rmasdan turib, ular bizga qarab sizga haqorat so'zlarini aytishmoqda. Agar ular sizni ko'rganlarida edi, sizni haqorat qilish u yoqda tursin, sizni sevib qolgan bo'lishardi. Ular sizni emas, ya Rasululloh, ular bizni haqorat qilishyapti. Ular sizni karikatura qilishmayapti, ya Rasululloh, ular bizni karikatura qilishyapti. Biz agar payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni haqorat qilishlariga qarshilik qilmoqchi bo'lsak, va munosib javob bermoqchi bo'lsak, o'zimizni to'g'rilamoqimiz kerak. Chunki bugun ana shu ishni qilayotganlar musulmonlarga qarab ularning payg'ambariga, ularning kitobiga, ularning diniga baho bermoqdalar. Muhtaram qardamlarimiz yuqorida tilovat qilganlardek, Muhammad sallallohu alayhi va sallamda go'zal o'rnak bordir. Hamma soha bo'yicha hayotda banda nimaga muhtoj bo'lsa, nimaga yo'luqsa, nimada yashasa, hammasida payg'ambar alayhisalomda o'rnak bordir. Xosatan inson ijtimoiy mavjudot, u yolg'iz yashay olmaydi. Oila qurib yashashga majbur. Oila esa jamiyatning asosiy bo'g'ini. Jamiyatni oilani isloh qilish bilangina isloh qilib bo'ladi. Shuning uchun dinimiz, Qur'on va sunnat oilaning istihkomiga jiddiy e'tibor qaratadi. Oila aslida o'tgan zamon lafzlaridagi ijob va qabul bilan tuzilsa-da, qurilsa-da, lekin uning istihkomi bor. Bir ziyoli kishi e'tiroz bildiryapti. Men hazm qilolmayapman, tushunmayapman. Nahotki 5-10 yil yashagan oila 4-5 ta bolasi ham bor, ammo bir og'iz so'z bilan ajrab ketsa. Bir og'iz so'zni 3 ta adadga ko'paytirsa, ular abadiylikka harom bo'lib qolsa,
qanday bo'ladi bu, nima degani deb e'tiroz bildiryapti. U ziyoli odamning e'tiroziga javobi o'zining gapida. Bir og'iz so'z bilan qurilgan oila bir og'iz so'z bilan buzilishligi mantiqqa to'g'ri keladi. Aql ko'taradi buni. Hatto o'sha oilani qurilishligiga bir og'iz so'z ham ba'zan talab qilinmaydi. Agar kelin bokira bo'lsa, u ishora qilib qo'ysa ham o'tiradi. Sukut jim tursa ham o'tiradi. Biz ko'p joyda ishlatadigan sukut alomat rizo istilohi aynan bikir kelinlarga tegishli, boshqalarga emas. Ammo oila o'zining istihkomiga ega. Bizning xalqimiz istiqlol yuzini ko'rgach, o'zining oilaparvar xalq ekanligini yana ham ko'rsatib kelmoqda. Har yili yurtimizda 300 ming atrofida yangi oila quriladi. Shu narsa bizni oilaparvar ekanligimizni ko'rsatadi. Lekin afsuslar bo'lsinki, ana shu ko'rsatkichning 10% bir yilga bormasdan ajrab ketayotganligi bizning musibatimiz. Bir yilda 300 ming oila qurilsa, 30 ming oila ajrashmoqda. Ammo oxirgi yillarda bu azim shahrimizda bu ko'rsatkich 32.8%ga chiqib ketdi. Mana qariyb 2 oydan oshdi, 2 oy bo'lyapti. Bu narsadan xabar topgan, xabardor bo'lgan hukumatimiz, davlatimiz, Toshkent shahri hokimiyati, boshqa tashkilotlar va diniy idora, uning shahar vakilligi ajrimni oldini olish bo'yicha chora-tadbirlarni qo'llayaptilar. Bugun har bir majlisning asosiy mavzusi mana shu. Sababi ajrim ko'payib ketyapti. 32.8 ko'rsatkich bu dahshat. Natijada har bir ota-ona farzandini turmushga uzatar ekan xavotirda turadi. U xavotir undan keyin yillar davomida ota-onani tark qilmaydi. Xato qilib qo'ymadikmi deydi. Har safar qizi ota-onasini ziyoratga kelganda otaning, onaning ko'nglida xavotir yana uyg'onadi. Tinchlikmikan oxir deydi. To'yinki 2 bolalik bo'lib, 3 bolalik bo'lib, 5-6 yil o'tib o'zlari mustaqil bo'lmaguncha ota-ona shu azobda turadi. Xavotirda turadi. Bu xavotirni yuzaga keltirgan narsa yuqoridagi ko'rsatkich ajrimlarning ko'pligi. Ammo hech kim o'rtaga bir muhim bir savolni tashlamayaptiki, bizga nikoh aqdini kim o'rgatdi? Oila qurishni kim buyurdi? Buyurgan zot yoki buyurgan kitob, o'rgatgan kitob yoki o'rgatgan din uning islohini ham ko'rsatgandir. Nimaga hech kim Qur'on va sunnatga murojaat qilmaydi deyishimiz mumkin. Shuning uchun bugungi suhbatimizda hozirgi ijtimoiy masalalarning eng kattasi, balki bizning musibatimiz bo'lmuş ajrimga munosabat. Payg'ambar alayhisolamning hayotlaridan, sunnat sifat siyratlaridan biz qanday o'rnak olamiz, shu haqda suhbatlashib o'tamiz. Avvalambor, oilaning istihkomi bor dedik. Oilaga tashqaridan turib bo'ladigan ta'sirlar istisnoiy o'rinlarda bo'ladi xolos. Sababi yuqoridagi tahlillar shuni ko'rsatdiki, ajrimlarning 52%ga qaynota, qaynonalar va kelinlar munosabati sabab bo'layotganligini. Demak, oilaning buzilishiga, ajrimlarning ko'p bo'lishiga tashqi ta'sirlar sabab bo'lyapti degan narsani ko'rsatadi. Hali yil oxiri yetmasdan, bundan 2 oy oldin bu tahlil boshlandi. 9 oylik shahar bo'yicha tahlil qilinganda, oxirgi 9-chi oyda Toshkent shahrida 386 ta oilada ajrim bo'pti. 386 ta oila o'rganilganda 500 ta voyaga yetmagan bolasi bor. Muammo mana shu yerda. 500 ta voyaga yetmagan bola mukammal ota-onaning tarbiyasini va mehrini ko'rmay o'ssa, ertaga jamiyatga bu kim bo'lib yetishadi? Bizda yomon holatlar kuzatiladiki, ajrimdan keyin bolani otasiga ko'rsatmaslik. Holbuki otaning bu haqqini buzishga, man qilishga hech kimning haqqi yo'q. Ota bolasini ko'rib turishga haqqi bor, ota bolasini nafaqa bilan ta'minlash zimmasidagi vojib narsa. Ko'proq otaga nafrat bilan, adovat bilan tarbiyalash ruhi ko'payib ketadi. Ertaga bu farzandlar jamiyatga kim bo'lib yetadi? Mana shu savolni o'rtaga qo'ymoq kerak. Va shu o'rinda qoida bo'lib ketgan bir hadis sharif bor. Bu hadisni mashhur sahobiy Imron ibn Husayn radhiyallohu anhu dan Imom Ahmad o'zlarining musnadlarida rivoyat qilganlar.
قال النبي صلى الله عليه وسلم لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق degan hadis sharif. Xoliqqa ma'siyat bo'ladigan ishlarda maxluqqa itoat qilinmaydi. Allohga gunoh bo'ladigan ishlarda bandasiga itoat qilinmaydi. Hammaning haqqi bor. Ayniqsa ota-onaning farzand uchun haqqi katta. Ayol uchun erining haqqi bemisil, lekin Allohning haqqi hammaning haqqidan ustun turadi. Qachonki Allohning haqqi poymol qilinadigan bo'lsa, hech kimga itoat qilinmaydi. Lekin bu yerdagi nozik mulohaza itoat qilinmaydi degani ularga ulardan voz kechiladi degani emas. Masalan, oilani ajrimini talab qilayotgan ota-onaga itoat qilinmaydi degani ota-onadan voz kechiladi degani emas. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan imomi xo'p, Ahmad bir matnda bir oz farqlik matnda imomi Abu Davud rivoyat qilishadi. Qolan nabiy sallallohu alayhi vasallam xo'p, من خبب زوجا على زوجها فليس منا deyiladi u hadis sharifda. Ayolini eriga gijgijlagan va orasini buzgan odam bizdan emas. Ikkinchi matnda esa la'anallohu man khabbaba zawjan ala zawjihi imro'atan ala zawjiha. Ayolini eriga gijgijlab ularning oilasini buzganni Alloh la'natlasin deyiladi hadis sharifda. Demak, tashqaridan turib ta'sir bo'lish yaxshi narsa emas. Shuning uchun Hasan al-Basriy radhiyallohu anhu dan kelib so'raganlarda bizning birimizga onasi xotinini taloq qilishga buyurmoqda. Agar shunday qilmasa, bergan sutiga rozi emasligini aytmoqda. Nima qilsin deganlarda Hasan al-Basriy javob berganlar. Xotinni taloq qilish onani rozi qiladigan ishlardan emasdir dedilar. Shuning uchun Hanafi fiqhining yirik ulamolari Imom Tahaviy rahimahulloh farzand muboh ishlardagina ota-onasiga bo'ysunadi, qaytarilgan ishlarda emas deganlar. Mulla Ali al-Qori rahimahulloh esa ota-ona ajrimga buyurganda, agarchi ularning ko'ngillari azor topib qolgan taqdirda ham ularga itoat qilinmaydi. Imom Ahmad ibn Hanbalning o'zidan kelib bir kishi bir yigit so'ragan. Menga otam amr qilyapti xotinini taloq qilishga. Nima qilay? Xotinini taloq qilma dedilar. Axir Hazrat Umar radhiyallohu anhu ham o'g'li Abdullohga xotinni taloq qilishga amr qilgan ekanlar-ku desalar, Imom Ahmad javob berdilar. Otang avval Umarday bo'lsin, keyin sen taloq qilasan. Hazrat Umarga o'xshab haq bilan botilni, to'g'ri bilan egrini farqiga boradigan bo'lsa otang, undan keyin ajrim borasidagi buyrug'iga amal qilsang bo'ladi deganlar. Shu bunga o'xshab ko'plab asarlar bor oilaga tashqaridan turib, chetdan turib ta'sir mumkin emas. Va bu narsa oilaga ichkaridan bo'ladigan ta'sirlarni ham dinimiz tartiblagan. Kelin xohlagan mahalda eridan xuluni talab qilishga haqqi yo'q, uning shartlari bor. Yoki eri xotini yoqmay qolgan mahalda taloq qilishga haqqi yo'q, uning shartlari bor. Shuning uchun bugun mana shu ajrim bu bizni xavotirga solyapti. Nima qilamiz degan savol yana takrorlanadi. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning hayotlaridan o'rganaylik. Davrimizning eng yirik Naqshbandiya tariqatining piri murshidlaridan Shayx Zulfiqor Ahmad Naqshbandiy bu borada ma'ruza qilganlar. Ularning ma'ruzasini eshitib qoldim. Oilani saqlash uchun biz minglab kitoblarni o'qidik, deyaptilar. Minglab tahqiqlarni qildik, lekin kuni kecha qo'limga bir kitobcha tushdi. Uning muallifi juda ajoyib gaplarni gapiribdi, menga ma'qul keldi. Muallif shunday deyapti. Qaysi er har kuni ayoliga 5 ta messenj yuborsa, xabar. U messenj masalan ayoliga nisbatan o'pich bo'lishi mumkin, uning ismini erkalab murojaat qilish bo'lishi mumkin, yoki uni chiroyli nomlar bilan chaqirish bo'lishi mumkin. Hokazo eridan har kuni 5 ta shu kabi messenj xabar olgan ayol depressiyaga tushmasligi aniq ekan deyapti. Aslida bu, deyaptilar shayx, payg'ambar alayhisolamning sunnatlari, zavjalariga lutfiy muomala qilishlari. Ajrashgan oilasidan ajrashgan xomragan erkaklardan so'ranglarchi, oxirgi marta qachon ayoliga ana shunday lutfiy bir muomala qildi. Ayniqsa bu bizning xalqimizda
erish tuyuladi. Go'yoki farzandlar ota-ona yoki eri-xotin orasidagi muhabbatni yemiradigandek 4-5 ta farzand bo'lgandan keyin ayolning eriga lutf qilishga na xohishi bor, na vaqti bor va erning ayoliga lutf bilan muomala qilishga na toqati bor, na vaqti bor. Aslida undoq emas. Aslida farzandlar ko'z o'ngida ota farzandning onasiga lutfiy muomala qilsa, uni erkalasa, unga yaxshi gaplarni gapirsa, otaga nisbatan farzandda muhabbat yana kuchayadi, mehr ko'payadi. Va u ham bir kuni oilasiga mana shu narsani takrorlaydi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam zavjalarga, jumladan Oyisha onamiz radhiyallohu anhoga lutfiy muomala qilganlarda yoshlari 53-54 yoshda bo'lganlar. Oyisha onamiz bilan musobaqa yugurishib musobaqa o'ynaganlarda ham shu yoshda bo'lganlar. Bizda go'yoki xotiniga tishni oqini ko'rsatsa, xotini tepasiga chiqib oladigandek xomrayib kirish urfga aylangan. Ayolga yaxshi gapirmaslik, uni erkalamaslik urfga aylangan. Aslida unday emas. Imom al-Buxoriy va Muslimlardan rivoyat qilingan hadis sharifda Payg'ambar alayhisolatu vasallam ayol kishining egri qovurg'adan yaralganligini hikoya qilganlar. Va hadisning matnida uni to'g'rilayman desang sindirib qo'yasan. Egriligi holda foydalansang foydalanding deganlar. Mana shu hadis sharif ayol kishiga yana bitta haqni sabit qilgan. Bu haq ayol xato qilganida darhol zarba olmaslik haqqidir. Ayol xato qilganda kechirilishlik haqqidir. Hazrat Payg'ambar alayhisolatu vasallam zavjalarga ana shunday bir lutfiy muomala qilganlar. Qarang, hadislarda keladi, Oyisha onamiz radhiyallohu anha aytganlar, ro'zador hollarda Payg'ambar alayhisolam zavjalarini o'pganlarini rivoyat qiladilar. Yoki Urva ibn Zubayr radhiyallohu anhumodan rivoyat qilingan, Urva ibn Zubayr Oyisha onamizning jiyanlari bo'lganlar. Oyisha onamiz aytdilarki, Payg'ambar alayhisolam qaysi zavjalarining navbat kunda tursalar namozga o'sha zavjasini o'pmasdan chiqmasdilar deganlar. Shunda Urva hazillashib, xolajon bu siz bo'lgan bo'lsangiz kerak desalar, Oyisha onamiz kulib qo'ygan ekanlar. Yoki Hazrat Oyisha onamiz radhiyallohu anhoga ya Aish, hada Jibrilu yaqra'uka salam degan hadis matni keladi. Ey Oyish, bu Jabroil sizga salom yo'llayapti. Shu yerda erkalab ismlarini qisqartirib murojaat qilganlari bor. Yoki ya Humayra deb murojaat qilganlari bor. Humayra bu arab tilida yuzini oq bo'lishligiga ishora qilarkan Imom Zahabiy Hijoz ahlining lug'atida bu qizil oralagan oq yuzlik degan ma'noni bildiradi va bu ularda nodir edi. Hazrat Payg'ambar alayhisalom Oyishani ana shundoq erkalardilar deganlar. Mana shu narsani o'rganish kerak. Payg'ambar alayhisolam zavjalarini har birlariga munosib muomala qilganlari, erkalaganlari, hatto Ibn Asokirning rivoyatlarida kelgan Payg'ambar alayhisolam aytganlarki, "Ey Oyisha, siz mening jannatdagi juftim bo'lganligingizni bilganimdan so'ng men o'limga ham parvo qilmayman" deganlar. Bu hadis mashhur. Ya'ni u zot ayollar to'g'risida o'ylar edilar. Ya'niki tarixda o'tgan zotlar qissalardan, misollardan keladi va o'zlarining ayollari haqida ham qayg'urib, qachonki u zotga xabar kelgandan keyin Oyisha radhiyallohu anha ham jannatda u zot bilan birga bo'lajagi haqidagi xabardan so'ng shu gaplarni aytganlar. Bugun biz yoshlarni oilaga tarbiya qilar ekanmiz, ularning orasidagi muhabbatning umrini uzaytirishga harakat qilmoqimiz kerak va muhabbatni umrini uzaytirish sunnat orqali bo'ladi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam zavjalarga qanday lutfiy muomala qilganlar, ana shuni o'rganmoqimiz va o'rgatmoqimiz bugungi masalalarni, muammolarni yechishda nihoyatda yordam beradi deb o'ylaymiz. Darhaqiqat bu borada hozir chora-tadbirlar juda ham ko'p ijro qilinmoqda, jumladan imom xatiblar joylardagi, otnoylar ham xizmatga jalb qilingan, hamma jalb qilingan. Va joylarda, ma'ruzalarda, nikoh to'ylarida, juma ma'ruzalarida ko'proq tashviqot va targ'ibot ajrimni oldini olish bo'yicha.
mana shu haqda bo'lyapti. Bu narsa buni talab qiladi. Ertaga jamiyat kuchli bir jamiyat bo'lishi uchun, tinch, osuda jamiyat bo'lishi uchun u jamiyatning oilalari tinch bo'lishi kerak. Oilalarni tinch qilish yo'li esa faqat va faqat sunnat orqali bo'ladi. Shuning uchun biz sunnatni o'rganmog'imiz kerak ekan, uni hayotga, oilaga tatbiq qilmog'imiz kerak ekan, to'yga tayyormisan degan berilgan savolga javob berar ekanmiz, to'yxonani, to'y kunini, oshpazniyu oshning guruchini va boshqa narsalarni emas, birinchi o'rinda farzandlarni ma'nan oila qurishga tayyorligini ko'z oldimizga keltirmoqimiz. Ularni sunnatdan xabardorligini, oila masalasi bo'yicha xabardorligini, mulohazasini qilmoqimiz kerak ekan. Alloh subhanahu va taolodan bu borada tavfiqlar, madadlar tilab qolamiz. Sunnatga rioya qilish bo'yicha, uni o'rganish bo'yicha Habibimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga cheksiz salovatlarimiz bo'lsin. U zotning ashoblariga, ahli baytlariga va hatto bugungi kungacha bu borada kelayotgan ulamolarimizga Parvardigor subhanahu va taolo o'zi keng yo'l imdodi g'aybiy ato qilsin. Allohumma salli ala sayyidina Muhammad va ali Muhammad va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom va rahmatulloh.